Alaykum, assalomu alaykum, aziz подписчик lar. Sizlar bilan har doimgidek Bunyod TV. Bugun ko'rsatib o'tadigan narsalar o'ta arzon, o'ta скидка da bo'ladi. Bunaqa narsani umuman O'zbekistonda yo'q. Mana Xitoydan yangi yuklarimiz kirib kelgan. Boshlashimizdan oldin bitta obuna bilan layk tugmasini bosib qo'ysanglar, shuni o'zi yetadi xolos. Mana bularimiz yangilik keldi. Materiali Xitoy HB Pekin. Ko'raverasizlar, kamzillar yechiladi, narxi bomba. Qarang, buni 380-400 mingdan sotilgan. Adashmasam, sizlar uchun 100 ming so'mdan. Yo'q, bozorda yo'q narsa. Mana ko'pchilik aytishi mumkin, kamzira hamma yo'q ajraladi, buni yechib qo'yib kiysa ham bo'laveradi. Mana materiallari bomba, narxi 100 ming so'mdan. Xitoy xuddi shunaqa bo'ladi. Mana necha, hozir ko'rsataman, necha kishiga yuk tayyorlab qo'yganimizni. Xuddi shu narsa 1, 2, 3, 4 xil расцветка si bor. Bitta layk, подписка bilan bosib qo'yaverasizlar ekan. Faqat скидка lar faqat bizda bo'ladi. Оптом Dilnozaxon. Ne kommentga o'tsanglar, ссылка qo'yib qo'yganman, gruppaga o'tib заказ berishinglar oson bo'ladi. Sizlarga murojaatimiz ham oson bo'ladi. Keyin yana bir xuddi o'shanaqa materiallar ремень ligi bu. Bu 110 ming so'm. Xuddi bir xil размер lar 46, 48, 50 ga tushaveradi. Bunaqa скидка da yo'q, obunachilar. Bitta layk bosishga arziydi. Keyin manzil Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar, Yangi bozori. Bemalol ko'rib, tanlab, keyin mana tepadagi 100 ming so'mdan. Bitta obuna bilan layk tugmasini hali ham bosmagan bo'lsangiz, bosib qo'ying. Bir dona narsa bir sekundda vaqtingiz ketmaydi. Keyin mana Xitoy, Singapur, вообще zo'r narsa, narxi 85 ming so'mdan kofta, yubka, bomba, bunaqa скидка bo'lmaydi, obunachilar. Yozaverasiz, agar mana shu yerda arzon beryapti desanglar, mana shu yerda hamma yukimni подарка qilib beraveraman. Mana доставка miz xuddi shunaqa bo'lib boradi. Pochtaga beramiz. Ketaveradi. Keyin mana вечерний ko'ylaklarimiz bor. Bular 280-300 mingdan sotilganmiz o'tgan yili bahorda. Hozir buni narxi 75 ming so'mdan, bo'ylari uzun. 46 dan 52 gacha tushaveradi. Bemalol ko'rib o'tib olaverasizlar. Joyimiz, agar kelib olaman deganlar uchun, угловой joy. Shu yerga kelganda Tiger turadi o'zi. Endi ориентир qilib olishlik uchun obuna bilan layk tugmasini bosib qo'ying, gruppamizga o'tib oling. Rahmat kuzatganligingiz uchun. Mana shu narsalar bemalol заказ beraverasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar.